Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Bugungi to'liq Urganch shahri Al Xorij Shoh ko'chada yangi qurilgan 5 qavatli binomiz 2 qavatida, 4 qavatida, 5 qavatida 48 metr kvadrat 2 xonali kvartirani sotib chiqibdi. Gaza o'tgan Karishton, bu turgan yerimiz eski Mizot chorrahasi. Obunachilar, yine Media Parkni ro'parasida joylashgan ekan. Asl baraka oboylari. Xullas, zo'r, obunachilar, markazda joylashgan ekan. Xullas, obunachilar, kelasizlar, ko'rasizlar, shitir shitir, faqat naqd pul, ikkilamchi, birlamchi yo'q, obunachi. Shu yerdan kelsa bo'ladi, aeroportdan kelib, o'ng'a qarasang bo'ladi. Esa inshaalloh mana shuni qo'ldan kelgancha tushuntirib bersak. Yana domimizni haldi ko'rinishiga ahamiyat bersak, bir podyezddan iborat ekan. Podyezdda 3 xo'jalikda ayna. Fasadlari bitgan, навес lari bor, плюс balkona ega ina. Ko'p odam mansard, umuman mansard emas, plita ega, документальный hamma vajini. Ko'rishlar, o'zini мусорка si, nonxonasi, balongohlari, автопарковка lari ham bor. Domimiz karishtom ham gaza ega. Gazoblok, penoblokdan umuman ishlatilmagan. Esa insonlar bilan qo'ldan kelgancha obzor etsak, obunachilar. Yana, obunachilar, podyezdimizni ko'rishlar mumkin. 3-qavat ekan, to'g'rimizdagi sotiladigan xonadon chapda, o'ngda joylashgan, yana ajoyib oyoq telamiz mramor bilan o'tilgan. Karishtom eng e'tiborli gaz bor. Shaharni markaz desak ham bo'ladi. Odam gavjum yer, markazda bor. Bozor sadara qaramaydi. Shaharning yuragida joylashgan. Avval ham yuragida edi, hozir ham yuragida bu joylar. Sifatli, yaxshi insonlar qurgan bu joyimizda qurgan. Общий 48,5 metr kvadrat bu koridorimiz, yo'lakchamiz ekan. To'g'rimizda спальный, chap tomonda oshxonamiz, bon tarafida yuvinishxona, hojatxona bir yerda, o'ng tarafimizda mehmonxona joylashgan. Sim montajlardan, yaxshi sifatli alyumin simlardan qo'yilgan ekan, obunachilarimiz. O'ng'idan bo'lsin deb o'ng tarafimizni ko'rishlar mumkin, obunachilar. Kvadrat metrdan aytib o'tiraman, 1 metr kvadrat 6 million 800 ming so'mdan. Bu xonamiz 280 560 razmerda tushgan ekan. Lokatsiyamizdan aytib o'tamiz. Muborak Mebel, obunachilar. Kelasizda, ko'rasizlar, sifati eng asosiy, sifatına bog'liq har bir vajni. Tushuncha so'zam qassob so'zi deydilar, obunachilar. Xullas, o'ta sifatli qurilgan, hamma o'zi yangi materialda ishlab berilgan. Kadastr chiqqanmi degan savollarimiz bor. Kadastr ham 100% chiqib turibdi. Endi nereye xonamizni ko'rishdan keyin ko'p quruvchilar shu yerda girgan yerda qo'yadi sim. Bular erinmasdan simlarni, kabellarni, разведка hammasini qo'yilib o'tirgan. Ko'rishdan hozir точка si, misol uchun, bir точка si tokli montaji 50 ming so'm. Uni ham qochmasdan shu yerga qo'yilgan. Bu koridor yo'lakchasi, koridor yo'lakchamizni e'tibor etsangiz 460 obunachi 175 ekan bu. Bu xonamning yotoqxonasi, endi ruscha спальный desak, bu спальный miz razmerine kelsak 315 370 razmerda tushgan ekan. To'g'rimizda giravishimiz shu yerda joylashgan ekan. Cho'ni soğda Karishtom, yana oyna ramani ko'rishlar mumkin, obunachilarimiz. Mittivoy ham shu yerda joylashgan. Og'an odam bir baxtli inson bo'ladi. Mittivoy bolalarni o'ynatib yuraveradi bu yerda. Bemalol o'zini maktabi, davlat maktab, davlat bog'chadan tashkil topgan. Xullas, endi bu domimiz 100% bitib turibdi. Ko'p odam ishini коробка so'rab turdi. Subsidiya yo'q, obunachilar, faqat naqd pul. Zudlik bilan sotsak ayrim sabablari. Oshxonamizdan ko'rishlar. Oshxonamizda yana dalil isboti gazimizni hisoblashni qo'yib o'tirgan yana. Утечка bizda отказать. Bu oshxonamizni razmerine kelsak, obunachilarimiz, razmeri berimizni так, shunda 315 ekan buning. Buning sanasi, obunachilarimiz, ko'rishlar mumkin 370. Bendan oynasi tashqariga qaragan edi. Chiroyli qo'yilgan. Endi yuvinish xonamizni ko'rishlar mumkin. Yuvinish xonamiz ham chiroyli, suv kanalizatsiyalari, tok montajlari bo'lib turibdi. 100% yine pishgan keroch. Ko'p odam yine gazoblok, penoblokda bo'lgan, obunachilarimiz. Bu chiroyli o'tirgan 215 ko'rishlar mumkin. Uzunisi buni yana 175. Shunda uchinchi qavat, bu domimiz 5 qavatdan tashkil topgan. To'rtinchi, beshinchi qavatlar ham bor kvartira. Shoshiling, faqat ishi 3 tanasi qolgan ekan. Buni metr kvadrati 6 million 800 dan, narigilarniki 6 dan 5 dan bor ekan. Esa obunachilarimiz, narigilarni ham kuzatib o'tsak. Esa obunachilarimiz, aloqa uchun nomerlar emas 88 601 70 70 aloqa chiqarsa. Lokatsiya Muborak Mebel, Al Shoh ko'cha, Mittivoy. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.